Elektrik de çakırdık. Birgi elektrik yetip geldi. Az yine hemenin nastreniyasını içe kısıp kitapçılarla kursatıp koyup Bismillahirrahmanirrahim. Tembih ol gafli. Al-Faqih Abu'l-Lays As-Samarkandi kalemige mensup. Assalomu alaykum, yaxshisizlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan Oxund vlog kanalini barcha shartli muxlislari, xudo xolasa men mana bugun Yazyovon tumanidagi Mebel Plus kredit savdo do'koniga keldim. Bu yerga kelishimning sababi mana shu Rossiyada yurgan, o'zi asli taglar marhamatli, hozirda Toshkentda istiqomat qiladilar. Bir opajonimiz mablag' jo'natgandilar. Mana shu oilaga chiroyli bir montqozon qo'yib bering deb. Xudo xolasa, opajon bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, mablag'ingizni oldik. Hozir azizlar ko'rsataman mana shu montqozonni. Minimum montqozon bo'lsin degan uchun mana shu tepadagi chiroyli montqozonni tanladik. Tan narxi 260 ming so'm ekan, lekin baraka topsin akalarimiz mana shu Mebel Plus kredit savdo markazining rahbariyatiga, qolaversa xodimlariga o'z tashakkurlarimizni bildiramiz. Kelgan narxi, ya'ni 190 ming so'mga mana shu montqozonni qilib berdilar. Alloh rozi bo'lsin bu akalarimizdan. Xudo xolasa opajon, bugungi yuborgan omonatingizni olib borib, ana shu baxtli oilaga topshiramiz. Xudo xolasa, bu yerdan chiqib men Amerikadan bir opamiz mablag' jo'natgandilar. Mana shu oila uchun Ozodapamiz hamda Otabekamiz uchun 9 spalni, hamda Xolidaxon uchun bitta detskiy spalni zakaz qilgandilar. Men xudo xolasa buyurtmani berdim. Bu yerdan chiqib aynan mana shu mebel chakalarimizga borib ham zakalatlarni berib kelaman. Xudo xolasa uy bitgunga qadar chiroyli qilib mana shu spalniylarni tayyorlab beradigan bo'ldi. Endi montqozonni olamizsa, azizlar, yo'lga otlanamiz. Bersa azizlar, bu opamiz joy namoz olishimizni ham iltimos qilgandilar mana shu oilaga. Mana azizlar, ko'rishinglar mumkin. Mana shu chiroyli joy namozni ham oldik. 90 ming so'mdan qaytdi. Xudo xolasa azizlar, bugun olib borib montqozonni hamda joy namozni qolaversa bir chiroyli kitob, diniy kitob hamda bir chiroyli tasbih aytgandilar. Xudo xolasa barchasini olib, olib borib topshirishga harakat qilamiz. Hamda mana shu Mebel Plusga kelib savdo qilishlaringizni ham so'rab qolardi. Narxlar juda ham zo'r. Mana azizlar, aynan cheklarini ham chiqarib berdi. O'zi 209 ming 880 so'm ekan, shundan ham o'tib 190 ming so'm narx chiqarib berdilar montqozon uchun. Alloh rozi bo'lsin markalarimizdan. Qo'llab-quvvatlab turasizlar azizlar. Xudo xolasa montqozonni chiroyli qilib upakovka qilib berishdi. Qolaversa joy namoz ham oldik. Endi chiqamanda bitta chiroyli tasbih hamda bitta chiroyli diniy kitob. Qolaversa mebel magaziniga borib mana shu oila uchun spalnini zakaz qilib kelaman. Azizlar, mana xudo xolasa montqozonni ham olib oldik, joy namozni oldik. Endi bu yerda Yazyovon tuman markazidagi kitoblar olaman. Farg'ona Ziyo kitob markaziga tashrif buyurdim. Bu yerda ana shu mablag'ni jo'natgan opamiz bir chiroyli diniy kitob ham olib bering deb aytgandilar. Bu yerda sotuvchi opalarimizni bir takliflari bilan chiroyli bir mana Tanbihul G'ofilin degan bir chiroyli kitob bor ekan. Mana shu kitobni olamiz. Bu kitobning ichida juda ham ko'p narsalar. Nimaki bo'lsa, diniy tomondan hammasi mana shu kitobda ichida namoz, roza, haj, umra hammasi haqida batafsil mana shu Tanbihul G'ofilin degan kitobda yozilgan. Opa berasiz endi shuni bizga. Qolaversa sizlar bu yerda diniy va dunyoviy kitoblar, juda ham qiziq kitoblar, juda ham ko'p ekan. Men to'g'risi havasim keldi bu do'konga. O'zim yozyovonlik bo'lib yangi ochilgan ekan, hali kirmagan ekanman. Bugun mana shu opamiz sabab kitob olib bering degandilar. Xudo xolasa mana shu magazinga kirdik. Xudo xolasa harakat qilaman mana shu do'kondan chiroyli kitoblar sotib olib o'qib borishga. Qolaversa bizni ko'rib turgan yozyovonliklar bo'lsa, bemalol mana shu kitob magaziniga kelib, o'zingizga yoqqan kitobni mana bu yoqda dunyoviy kitoblar, azbiyoda mana diniy kitoblar hammasi mujassam. Taklif qolaman, narxlari juda zo'r narxlar ekan, kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Va
kişilerini kursat koyup, Bismillahirrahmanirrahim, tembihul gafli. Al-Faqih Abul Lays, As-Samarkandi kalemige mensup. Bir dini kitap aldım azizler. Judayam kızı kitap. Elbette ben tavsiye kılardım. Otabeyi kendimizgi, mene şu kitapta ahire geçe azada hanıfamızdan bir gelikte oku barışlarına. Judayam acayip kitap. Narxi neçe bin? 85 bin nakh qibirdilar azizlar. Xudo xolasa mana shu kitobni ham olib borib topshiramiz. Azizlar, xudo xolasa davom etamiz. Navbatdagi do'konga keldim. Bu Husanbul ukamizning do'konlari har safar kelsak biror bir sovg'a olmoqchi bo'lsak, aynan mana shu do'kondan olamiz azizlar. Xudo xolasa mana shu ortgan mablag'ga opamiz tasbih oling deb aytgandilar. Endi biz tasbihdan ham bir yerde ozgina mont qozondan ham pulimiz ortgan edi. Endi opa rozi bo'lasiz. Tasbih omadida shu yerda yosin portreti bor ekan. Bu yangi uylarga ko'rmoqdan osib qo'yadilar. Mana shu ozgina mablag'imiz ortib qoldi. Shu ortgan mablag'ga xudo xolasa kirib mana shu bir chiroyli portretni ko'rdik. Mana shu portretni olamiz azizlar. Sizlar mana shu yuqoridagi, o'sha burchakdagi yosinni olamiz. Ashina Hasan bu yaşını al biraz size. Hazır bir kez ağzına sok gibi duruyorlar. Hazır ağzına. Olur. Kaçın bundan ki? Yok. Ayşe o yasın da biraz. Neçin bu kadar yasın? Ahır Çok değil de bu. Ake, yasın yok ki diyorsan ki bitti nar kaydı 55 bin euro veriyorum ben size. Olur. Dedi ki 55 ki doğru gibi miydi aslında? Hop bolad. Allah razı olsun sizden. Opacan albette kursan bolad diye umid de biz otobüye gelmez. Albette uyuge kurmağına bu paladı. Yenge uyuge çırağla kalıp asıp verdiler. Mana hozir Hasan bo'ydan iltimos qilamiz, aynan mana shu avtoritetni ko'rsatadilar. Mana. Azizlar, juda chiroyli, juda ham chiroyli sovg'a. Bu yerda mana kitobni oldik, opamiz aytgan kitobni, joy namozni oldik, mont qozonni oldik. Xudo xolasa yangi yilga ko'rinadi. Ha, qo'raveraman. Shu Amerikadan opamiz mablag' jo'natgandilar. Mana shu amerikalik opamizning ehsonlariga ozoda pa bilan Otabekaga 9 spanli hamda Qolidoxonga bitta 8 spanliga buyurtma beraman. $300 mablag' jo'natdilar. $300 $200 mana shu dala chetidagi oilaga sarflaymiz. $100 esa xabaringiz bo'lsa, toza havo sanatoriyasida Surxondaryolik bir bemor sinimiz yotibdilar. Mana shu $100 mablag'da ana shu Surxondaryolik sinimizga jo'natamiz. Azizlar, sizni kuzatishda davom etinglar. Mana xudo xolasa azizlar, dala chetiga ham yetib keldik. Endi qo'ldan kelgancha sizlarni ko'ngillaringizni olish uchun ko'ngillaringizga yoqadigan qilib, xudo xolasa videolarni boshlaymiz. Bugun juda ham ko'p ishlar bo'pti azizlar. Kirib keldik. Endi azizlar ichkariga kiramiz. Xudo xolasa davom etamiz. Bugun juda katta o'zgarishlar bo'lgan bu yerda. Chiroyli qilib qo'yishgan. Birma-bir sizlarni videolar bilan tanishtirib boramiz azizlar. Bir yerde ko'rsatadigan ishimiz. Bir yerde mana azizlar orqalarda mana chiroyli qilib sementlarni quyib qo'yishdi. Hali qatimabdi ham shikli. Qatimabdi, yangitda quyishibdi. Mana shu oxirigacha chiroyli qilib quyib qo'yishgan. Mana gullarini ham chiroyli qilib yopishtirib qo'yishibdi. Tunukadan ekan. Yo'q, tashkilar yetib kelgan barjo'rlarimiz. Mana azizlar ko'rishlaringiz mumkin, o'zlaringiz chiroyli qilib, tekis qilib chiqarib qo'yishgan. Mana patologlar qoqilib bo'pti. Chiroyli qilib, tekis qoqishibdi ustalarimiz, baraka topsin. Bu yerda esa mana shkatulkalarimiz tayyor. Siz ko'rgansizlar. Bu xonamiz ham tayyor. Bu katta xonamiz ham tayyor. Xudo xolasa, obyektga tayyor. Endi yevro remontni boshlashadi. Xudo xolasa. Bu yerda mana obunachilarimiz tashrif buyurganlar. Bugun ko'rib kelishdi opalarimizdan. Sog' bo'linglar sizlar ham. Salomat bo'linglar. Boringlarga shukr. Sizlardaqa yaxshi insonlar ko'p bo'lsin. Albatta ko'rasizlarmi? Siz ham o'zingiz ham ko'ringda. Kechqurun akam bilan gapiring, gapingiz bo'lsa gapingiz bor. Sağ olun. Nasılsınız? Azizler.
Olaversa bu yerda mana ichkarilar, dishka turkalari ham tayyor bo'lgan. O'ylayman juda go'zal tarzda, ham go'zal. Endi yana nima ishlar bo'pti? Mana tepalarda ham azlar mana juda ko'pchilik insonlar yozgandi mana chiroyli qilib tepalarda ham urib qo'yishgan, yopishib. Bu yoqda ayvonlarimiz tayyor, xudo xolosa. Bu yog'i zatirkasi qolgan, cho'rnisini qilib qo'yishdi. Bu yog'i tayyor bo'libdi. Xudo xolosa. Men og'lab qo'yilaveradi, shipirga qilinmaydi. Assalomu alaykum, Ahmadov aka, mana shakarmaslar. Yaxshimisizlar, tanzillaringiz sog' bo'lsin, charchamay, tolmay yuribsizlar, iloy meni ko'rib turgan ko'zdan hech qachon ham dard ko'rmasin. Biz yana mana shu dala chetidagi oiladamiz. Ish juda qizg'in ketyapti. Mana tom yopchuklar uji qoqib, patrulni qoqib ketib qopti. Keyin qolaversa Qoraboyev Mansurbek degan biz ashaddiy obunachimiz bor. Har doim shu bizning kanalni qo'llab-quvvatlab keladi. Shu ukamiz, do'stimiz, bilmayman, mendan kattami, kichikmi. Do'stimiz shu mahallasida elektrni jo'nataman deb aytgan edi. Men 5 kun bo'ldim demoq uchun. 5 kundan beri bu va'da qilingan. Bu kelaman deganda men o'sha shikoyat turganlar ham tugadi, xudo xolasa. Endi hozir biz elektr topishga majbur bo'ldik. Endi nima bo'lsa ham qildiramiz. Chunki bir inson aka hech narsa olmaysizlar, qonun materiallar mandan deganda biz bu insonga ishonib, bu inson odamlarga ishonib, mashinani qop ketdik. Tezroq tugatishimiz kerak, ertaga uni akva keladi. Akvani joylashtirish kerak. Keyin qolaversa, shifokorga vadimni saqlash ish ko'p. Endi tom yopildi, uy bitdi emas. Hali ishlar ishlar juda ko'p. Vaqtimiz ham juda oz qoldi. Endi nima deydi? Otabek ekan, ayolim de yurganini bilmaydi. Ayoli bu uy solingani bilmaydi. Endi mehri ko'zda deydi, bir-birini juda sog'ingan ular. Juda sog'ing. Otabek va til ustida turibdi. Arrentib mana. Kechirsin, gapirman o'rdi, 8 kun bo'ldi. Otabekamiz kun sanayapti, Otabekamiz kun sanayapti. Qolaversa shu shukurlar jalil do'xtir akamizga rahmat. Mana deysa, kuniga paloncha puldan to'laydi odamni davolanyapti. Davolanyapti. Nech kun boshi mana bir oydan to'g'ri oshdi. Bepul davolab kelar shu qachagamiz haqlarga bir duo qo'yinglar. Alloh razı bo'lsin birlarga, mum bersin. Endi yetib chiqmasdan to'g'ri qancha bemorlar bepul davolanayotganlar ham bor. Shunaqa savodli insonlar, shunaqa do'xtirlar ko'payib bo'lsin. O'zbekistonda. Omonlikim boshqa doktor telefon qilgan yo'q. Hurmatli O'zbekistonda ko'rib turgan xususiy klinikasi bor doktorlar, sizlardan bir iltimos. Hozirgi kunda bizga yordam so'rayotgan bemorlar juda ko'payib ketdi. Shu Mansurbekka bir telefon qilib chiqsa, Namanganda ham bo'lsa, Farg'onada bo'lsa, to'g'rimi? Qo'shkullagan oldiga borgan to'g'ri bitam qolmayapti og'riq paytda. Chunki xizolar hozir bugun kunda 2-3 bemor deyapti. Undan tashqari ham o'zimiz qancha bemorlarimiz uchun yutib chiqarmasa bepul davolayapmiz. Allohning yo'liga. O'shaning uchun xususiy klinikasi bor doktorlardan iltimos qilaman, shu mazurlikka bir telefon qilib, o'zlaring sohalandirib turib, bemorim uchun bo'lib qoladigan bo'lsa, hozir bu boramiz. Oboradi, xudo xolasa. Nomeringizni aytib qo'yay, ha, 90 275 85 04. Faqat iloji bo'lsa Telegram, WhatsApp yozsangiz. Chunki yana bir paytda telefon o'chib qolyapti. Javob bermasa xafa bo'lib qolishadi. O'shaning uchun Telegram, WhatsAppda yozsanglar, baribir javob beraman. Bugun bermasam ertaga beraman. Demak, shukurlar Jalilovdan boshqa doktor yo'qmi dedigan sochan odamlar ham bor-da. Doktorlar ko'p O'zbekistonda, kuchli doktorlar ham bor. Lekin sochan yetib kelib, balkim chiqqisi kelmas. To'g'ri. Sizlardan bir iltimos, shu masalaga bir telefon qilib, biz bor, biz ham yordam qilaveramiz, masalan, boshim kirib ketgan bo'lar. Chunki hozirgi kunda men Telegramga qaraganim yo'q. Juda ko'p murojaatlar ko'payib ketdi. Dajital murojaatga chiqyapti. Menga hozir yetta men ham kelgan bittasi yig'lab uy qo'yib beringlar debdi. Baqir chaqiribdi. Lekin ha, eri Rossiyada ekan, ayoli kelibdi. Endi gapirmay qo'ya qoling. Eri Rossiyada turib shunday deb ketdi bu. Yordam so'rab. O'shuncha ayol qo'li sog'mi? Allohdan so'rash kerak. Namoz o'qish kerak. Balkim bizdan yuqori berayotganimiz ko'rib, qabul qilib berar ekan deb turdi. Bizam endi misol uchun Otabekka cho'qib berayotganimiz yo'q. Masha ayollar uchun, qizlar uchun, masha uydim sochi ko'pchilikda
gapları bilan ko'pchilik uchun Anvar aka biz bormiz degan uchun qo'llagan uchun mashinasini oldim. Chunki meni birinchi misolchi ishim bu. Hamzaton oldim odamlarga hisob bermaganman. Mana shunaqa gap. O'sha uchun qo'llab-quvvatlab kelayotgan aka-ukalarga, opa-singillarga rahmat deyman. Endi videoni oxirini ko'ringlar. Xudo xolasa videoni oxiri bir murojaat mashhur bomba bo'ladi. Dahshat. Bum! Alam, bombalab ketdi. Bombalab qaldi. Hozir Otabek ham kutyapmiz. Tabii Otabek ham faqat ketdi. Qulagan ketdi, nima ketdi? Ish qilib u sanatoriyaga ketvormadimi? O'zida bank ishlamayotgan bo'lsa, Sharqona ketgan-da. Ya kech qolib ketdi, toza havoga haydab olmadimikinlar? Dushanba, dushanba kuni endi ozgina. Zararat ko'p. Oylik qilib qilish kerak. Ya, вообще, xudo xolasa mana ertaga ustani olib kelamiz. Xijolat qilmaydi, xudo xolasa dahshat qilib beradi. Kelgan mehmon shuni ko'rsinki, zinani tomosha qilib uyga kirgisi kelmay qolsin. Mashinni o'ziga olib, zinani tomosha qilib ketsin-da. Aka, uyga kirmay ko'rpa to'shaydi, Otabek va Kumush olib chiqib olib, zinada yotsa-chi. Otabek o'lib ko'zini tomosha qilib turibdi. Kiring endi, kiring endi. Ko'kirning mandi bor ketdi. Assalomu alaykum, rahmat. Shaxsan menga mana yoqdi-da. Bezay bergandan keyin yaxshi bo'ladi. Vali aka qildimi? Bugun aka qilayotgan, ha? Mana shuni olib keberibsiz. Ha, o'zi uyida bor ekan. Buni olib kelib yopishtirib berdi o'zi. Mana azla Xolidaxon keldi. Issiqda, mana shu 40 daraja issiqda biz qidirib yuribmiz buni. Xatlarga bordingiz aytib qo'ying. Sizga ishonmayman. Yo, va'da bergan, Mansurbek va'da bergan. Qo'lingizda? Kimnikiga? Menga qo'l bergan. Mana. Gul so'ralarkiga bordingiz, ha? Yer Bibi so'ralarkiga bordingizmi? Nimalar o'ynadingiz? Bo'lgan. Nima o'ynadingiz Bibi so'ralar? O'yinchoq o'ynadingizmi? Ha, biz sizni qidirib yuribmiz, u dadasiga ketib borgan bo'ldi. Qidirmagan joyimiz qolmadi. Ona, o'zingiz gapirmaysizmi? Qo'shay ona. Tog'alarga, xolalarga nima deysiz kerak? Qo'l qatta turish kerak, qo'l. Nima deb bu yerga turding? Balla qizim. Men sizga sovg'alar olib keldim. Sovg'a olib keldim sizga. Ayog'ingiz yaxshi bo'lib qoldimi? Hurmatli a'zo obunachilar, bu Xolidaxon qizimiz ilgari kuni ayog'ini kuydirib oldilar, ha? Qatta kuydirdingiz aytib qo'ying. U o'choqda o'ynab borib, ha, kuydirib oldingiz ayog'ingizni. Yaxshi bo'lib qoldi-ku. O'ynab borib kuydirib keldilar-da. Yangi uy yoqyaptimi? Sizga-chi? Sizga. Bitta amerikalik xolis chiroyli qilib divancha yasatyapti. Chiroyligidan. Xolaga nima deyish kerak? Amerikalik xolisga nima qilish kerak? Qo'l qatta turadi. Nima deyish kerak? Rahmat xolajon deng. Qo'shganligingiz uchun rahmat. Ana Messara pa juda ham xursand. Xudo xolasa yana tez yaqinda olib kelamiz. Mazza qilib yotasiz ha yangi uyda. Balla qizim. O'ynavering qizim. Zaqa ketib qolmang ha. Balla uni. Azizlar, mana hozir biz elektrikni chaqirdik. Bu yerga elektrik yetib keldi. Ozgina hammani nastroyeniyasini icha qisib, miyani qisib ketdi. Oddiy mana shu uyga mana qaranglar azizlar, men sizlarga hozir o'qib beraman. 80 metr latok, patron 6 dona, filtr 9 dona, razvedka 8 ta, projektor 1 ta, kabel 150 metr, korobka 8 ta, samorez 1/2 kilo, miq 100li 1/2 kilo, izolenta 2 ta, kabel 4 tali, uchuvchiki 6 metr, yashik avtomat, yashik 1 ta, avtomat 4 ta, avtomatga korobka 2 ta. Mana shu uyga, mana shu 2 xona uyga shu tortib montaj qilib bering desek, mana shu mahallaning insoni juda ham xafa qildi, 500 ming so'm narx aytdi. Endi biz rozi bo'lmadik bu narxga. 200 ming so'm beramiz dedik. 200 ming so'mga qilib bersiz, mayli qiling desek, qilmadilar. Olib keling, Dilmurodjon. Endi xudo xolasa azizlar, olib keling. Xudo xolasa mana bizni yozyomonliklar ko'rib turgan bo'lsa, albatta elektriklar
Men to'g'risi gap o'sha ustaga bilan gaplashayotgan video qo'yib oldim. Kanalimda. Bemalol mana Mansurbek us kanaliga bordi. Mansurbek us kanaliga o'tsalaringiz, aynan mana shu elektrik bilan qilingan video lavhalarni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Azizlar, hammani mana miyasini qisib ketdi bu odam, mana nastroyeniyalar o'ldi, chiroyli kayfiyatda edik hammamiz. Nahot ha, qarang shu mahallaning insoni. Kim mana beganalar shu qilib yotibdi shu oilaga ozgina yordam bo'lsin deb. Biz tushuntiryapmiz, o aka. Bu uy ko'pchilikni yordami bilan Ihsonga bitayapti aka. Keling yo'lida qilib bering desek, yo'q 500 ming so'm deyapti shu mahallaning odami. Avvalo xafa bo'lmasini, lekin yaxshi ish qilmadi akamiz. Endi xudo xolasa ertaga Yazyomondan bitta yaxshi elektrikni mana shu yozilgan mahsulotlar bilan birga olib kelamiz. Xudo xolasa chiroyli qilib elektromontajlarni bitkizishga harakat qilamiz. O'zi ham yo'q qimmat aka. O'zi. Shu material ham qimmat, ustasi ham qimmat. Kechaligi bir ikkita mashinada bola ishlagan narxini aytib o'tdingiz-ku. O'shanda ham juda qimmat aka, qimmat urishdi. Yo'llar ham bo'ldi. Voy, Xolida qiz. Bu yangi kiyimni oda qilding-ku, kelmaysanmi? Bu qanday qilib orozlaga nima degan, nima degani ham hayron bo'lsin. Bu gap ham qolmadi hozir. Nima deyishga ham o'ylanayapman. Mayli azizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xolasi ertangi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Mana ko'ryapsizlar, uylarimizni chiroyli qilib bitkizib borishyapti. Avvalo mana shu ihson qilayotgan barcha yurtdoshlarimiz, musofirda yurgan yurtdoshlarimiz, yana bir bor rahmat. Albatta bu videolarimizga befarq qolmaysizlar degan umiddamiz. Opisaniyada Oybek akamizning karta raqamlarini qoldiramiz. Kimi qancha imkoni bo'lsa bemalol albatta yordamlarni ko'rsatishlari mumkin. Ertangi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.